Abdurayimjon Abduvahobovni juda ham yaxshi taniysiz. Shum bola bo'lib, mana endi mo'min bola bo'lib xalq xizmatida yuribdilar. Qarshilaringizdan sizlar. O'zbek Davlat Hamza Akademik Drama Teatrining ajoyib aktyori. Shokatjon Azimov, shoir, ijodkor. Siz qaysi she'rni yozgan ekan deb hayron bo'lasiz. Men she'rlarni o'qib o'tirmayman. Kichkinagina to'rtligilarini aytaman xolos. Daraxtdan so'radilar, musibat nima? Daraxt dedi, yaprog'imni shilib yasasig'lar quti. Odamzoddan so'radilar, musibat nima? Musibat yelkangda bo'lsa farzand topdi. Farzand dog'ini ko'rmanglar. Shavkat Azimov.